Qiz bola vaqtim, qiz bola niyat xolis bo'ladi-da. Qiz bola vaqtim nimani niyat qilgan bo'lsam, hozir o'sha hayotda yashayapman. Bir xil paytda, nimaga unday bo'lyapti desam, to'xta, o'zingga kelib, shukur qilishni bil, bir xillar hayotiga qarayman-da. Shunday zo'r imkonlar berib qo'ygan, Xudoyim senga shunday zo'r sharoit yaratib qo'ygan, menga nolaysan deyman-da o'zimga. Yana asla o'zimga kelib olaman. Lekin o'sha nima niyat qilgan bo'lsam, o'sha niyatlarim hammasida yashayman. Qiz bola vaqtim faqat aytganman. Qizim bo'lmaydi meni deganman, faqat aytganman. Qiz umuman kerak emas deyman. Anaqa o'lay deb o'stirib kimgadir berib yuborish tasavvur qilmayman. Men bolalarimni shunday qiziqaman, o'g'il bola bo'lsa. Hammani o'zini ichki dunyosi bor-ku, ichki dunyosida yashaydi. Kimdir o'qituvchi bo'lib xayol suradi. Men o'sha kichkinaligimdan esimda taniganimdan shunday yotib xayol surardim, meni uyg'ota olmasdim. Xayolparast, duxayol derdim faqat. Xonalarga kirib ketardim, hech kim teginmasin, menga xayol surib olay. To'xta, xayolimda men shunaqa salon ochdim, klientlarim ko'payib ketdi, mashinalarda yuribman. Boshqa narsada bo'ladi, lekin xayolimda oxirigacha dakkansa surib olaman. Hech kim menga xalaqit qilolmaydi. Erim ham aytadi, "Xayol surma, o'zingga kel" deydi.